Assalomu alaykum, hurmatli akam bolasining obunachilari. Zo'rmisizlar? Biz bugun Samarqandda Astarg'on tumani 5 naymanga xudo xohlasa navbatdagi mashinchani topshiramiz, xudo xohlasa. Kutib olasizlar. Akam yutgan nomiga o'tkazdik. Hozir xudo xohlasa chiroyli qilib olib borib, to'y tantana bilan uygacha olib borib topshiramiz. Marhamat qilib yutib olinglar shunaqa chiroyli yutuqlarni. Akam bo'lasiz komandasi mashin topshirish jarayonida akam bo'lasizga hech qachon muammo bo'lmagan. Xohlasangiz pul, xohlasangiz mashin farqi yo'q. Akam bo'lasiz любой xil uyingizda. Marhamat. Uyinoringlar, yutinglar. Xohlasangiz mashin olasiz, xohlasangiz pashkani shunday olasiz, ketaverasiz. Farqi yo'q. Akam bo'lasizga farqi g'ishcha bor-ku. Turibman qaddan kerib. Kun botib osmonda. Nima deyapti bu? Pul beraman, chang etib, bitta o'pa, gang etib. Qay billah. Voy billah. Qo'shinglar, chiqinglar. Niyat qildim turdan, mashina oldim. Dadamga sovg'a deb ustiga yozdim. Maşallah yetkazgan Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Botir bo'g'a qarzay bo'lsin. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Har bir inson, har bir ota, har bir ona farzandini baxti kamolini ko'rsin. Bu dunyoda ikkita inson ishlamasa ham bo'lar ekan. Bittasi otasiga xizmat qilgan, onasiga xizmat qilgan, ularni duosini olgan inson ishlamasa ham Alloh rizqini sochib qo'yar ekan. Ikkinchisi, otasiga xizmat qila olmagan, onasiga xizmat qila olmagan, ularni duosini ola olmagan inson ming ishlasin befoyda ekan. Akmaljon gapda qarsay bo'lsin. Akmaljon qatorida barcha Rossiyada, umuman olganda o'zga yurtlarda, chet davlatlarda faoliyat yuritib ishlab kelayotgan barcha do'stlarimizga, qadrdonlarimizga, aka-ukalarimizga Allohdan omad so'raymiz. Hammani Alloh omadini bersin. Samarqand, Pazdarg'on, besh naymanga. Assalomu alaykum Samarqand. Mana Akmaljon akam musofirchilikka borib, akam bo'lasiz kanaliga bitta bilet olib, omadini sinab ko'rib, mana yangi Kobulni yutib oldi. Yangi Kobul, Pazdarg'on, besh naymanga muborak bo'lsin. Albatta har farzand niyat qiladi, otamga savol qilay, onamga savol qilay deb. Akmaljon akam dadamga savol qilaman degan. Dadasi siz bo'lasiz ha? Assalomu alaykum Botir bova, zo'rmisiz, qiyinmisiz? Qani YouTube muborak bo'lsin bova. Mana oldi sotdi hujjati. Mana bu tex pasporti, mana bu kaliti bitta ko'tarasiz kalitini. Muborak bo'lsin. Tagidan shamol turib tursin.
Bojon Akmaljon akamga, obunachilarimizga tilaklaringiz bo'lsa aytib berasiz. O'g'lim rahmat senga. Shu voyaga yetib shu mashinani menga sovg'a qilganing uchun katta rahmat. Bu Yoshnema mahallasining hammasiga omad kelsin. Hammasi o'ynasin, hammaga yutuq. Assalomu alaykum kelgan uzoqdan kelgan mehmonlar. Xush omade mehmonoy azizam. Xush kelibsizlar mehmonlar. Men shu fursatdan foydalanib, ba'zan yo'q lekin kechirasiz, shoshib gapirsam. Bemalol gapiring. Bemalol. Avvalambor sizlarga rahmat. Shu uyni boshlaganingiz uchun. Akmaljon senga mingdan ming rahmat omading kelganing uchun. Seni inang uzoq umr tilaydi senga. Tanshan tog'ida yashnab yurgin. Hamisha tabiatimizdan musaffo bo'lgin. Ko'zlaring nuri turga tursin. Menga o'xshab hech qachon hech kim dunyoni qalb ko'zi bilan ko'rmasin. O'zing tabiiy ko'zi bilan ko'rsin. Sizlarga hamisha baxt tilayman. Mana shu akam siz degan nima? O'yin rost ekan. Akam bilas degan o'yin rost ekan. Hamma o'ynasin. Meni bolamga o'xshab sizlar ham yutinglar. Rahmat. Akmaljon akam telefon qilgan payt ishongan edizmi mashin kelishga? Ishonmagan edizmi? Yo'q, yo'q. Men hazirlayapti deb o'yladim. Rost, xudo haqqi. Bu endi birinchi marta eshitdim lekin. Rost. Ishon hosil qildingiz. Endi ishonayapman mana. Qo'limda. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Bishnayman ahli hamda hurmatli mehmonlarimiz, xush kelibsizlar xonadonimizga. Mana bizning dadamiz o'ynamagan lotereyasi qolmagan. Hammasiga o'ynab ko'rgan. Men ishonmasdim, rost o'ynamang, o'ynamang derdim. Buni yashirincha o'ynagan. Mana bu akam bu aziz o'yiniga o'ynab, mana bu g'olib bo'ldi. Biz umuman kutmagan edik. Ana musofirlarga bu juda ham yaxshi o'yin ekan. Sizlarga kattakon rahmat. Agar shunday mashina olish uchun yana 2 yil yana uzoqda yurardi-da. Kamida 2 yil uzoqda yurardi. Shuni yaqin qildilaringiz. Sizga mana shu o'yin ishtirokchilariga, pullariga rozi bo'lishsin avvalo. Hammasiga rahmat aytamiz. Kimda kim shu akam bo'lasiz o'yinida o'ynasa, mana shunaqa xursandchiliklar bo'lib, bizga mashinalarda zo'rlari chiqsin, yutuqlar. Barchalaringizga rahmat. Rahmat, navbatda bu yutuqlar, yutganlar bor, yutmaganlar bor, kanishlar. Keling, ukajon, siz o'g'li bo'lasizmi? Akobir, akobir. Yer, akobir, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Dadangizga nima deysiz? Dada. Dada, tabriklayman. Mashina o'tdingiz. Mashinaga keldi. Men ishonmasdim o'tishingizga, lekin endi o'tdingiz. Siz omadlisizmi? Siz omadlisiz. Akmaljon akamizning omadi kelsin. Yana bundan yaxshi mashinalarni yutasin. Qizlari ham bormi? Keling, ukajon, keling. Assalomu alaykum. Dadajon, tabriklayman. Kattakon rahmat. Mashin yutdingiz. Muborak bo'lsin. O'zbek milliy to'nlari. Yaxshi kunlarga keling. Menga qarang. Hali yosh ekansiz, diskotekalarga keling. Humayun ham gapirsin-da, ye. Humayun gapirmasa yomonmi, janjal bo'ladi. Humayun. Qulu bo'lsin. Tayyib bo'lsin. Tayyib bo'lsin. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi. Endi COVID oldingiz, kelavering de. Hayit, op kelayin endi. Bo'ldi. Qolindim de. Sog'ing. Oyda. Assalomu alaykum, o'jaka. Zo'rmisiz, tinchmisiz? Qani bir aytib bersangiz. Moshin keldi, ishongan edizmi, yo'qmi? Kim bo'lasiz Akmaljonga? Assalomu alaykum, Bishnayman xalqi. Mana bu Akmaljonni xonadonimda hozir bugun moshin keldi. Men arqalaratdan eshitdim. Akmal yo'lanik moshin yutibdi deganda xursand bo'ldim. Men Botirboyni do'sti bo'laman. Eng yaqin do'stim. Akmal yo'lanik. Mana shu haqiqatdan ham ana ekan, rost ekan, Rossiyadalar o'ynayversin. Har kimga omad, har kim yutsin. Bishnayman haqqiza ham ko'plar Rossiyada. Ularga ham omad,
ular ham yutsin. Rahmat sizga, rahmat. Uzoq yaqindan kelgan Ahmadjonni xonadoniga, Botirboyni xonadoniga barcha mehmonlar. Mana bugun ularning baxtiga hammamiz muyassar bo'ldik. Safarda yurgan yigitlar o'ynamani safardagini beramiz. Mashina yetdi-da otasi taqdim etyapti. Barcha safarda yurgan yigitlar shunday niyatlaringiz hammaga shunday kunlar nasib bo'lsin. Akajon o'ynaydigan o'yin o'ynatsin. Avvalo hammani ham shunday kunlarga yetkiz, omadini bersin. Xonadonida hamisha yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Bu yigitlarni ham omadini bersin, kunliklari ko'p bo'lsin. Bu o'yinni endi eshitdim birinchi bor. Haqiqatdan Rosakan mana ko'rdik o'z ko'zimiz bilan mashin keldi. Sizlarga ham ishlaringa omad bersin. Men safarda yurgan yigitlarda hammasiga shunday yaxshi bir ro'za aylasin. Kimda nimaga orzu niyati bo'lsa, yaratganiga orzu niyatiga yetsin. Sizlar ishlaringa omad, qislaringa daromad. Har kim nimaga niyati bo'lsa, shu niyatiga yetsin. Amin. Tinchlik otimizga, elimizga, yurtimizga, barchani xonadoniga yaratgan tinchlik osoyishtalik atasin. Bu xotirda uni topganlar to'ylar qilib esin. Nima ikki orzu niyati bo'lsa, orzu niyatiga yetib, bu yigitlar deb ishlariga, kasblariga xudo barakat berib, topgan to'ylar qildi. Alloh akbar. Rahmat bo'lsin umringiz. Akbarjonning ukasimisiz? Ukasi. Qani bitta gapirib bering hali. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Mana bugun akam mashinani to'lab ketdim. Endi ishondik, akam bilan sizga. Katta rahmat aka. Moshinlar qildi bo'lsin. Topkirlan ko'ylaga bersin. Bu o'yin, o'ynangiz haqiqatdan ham ishonchli zo'r o'yin ekan. Rahmat sizga. Rahmat. Bitta qarsak bo'lsin akamga. Assalomu alaykum. Avvalo hammalaringizga sog'lik, salomatlik. Moshina qildi bo'lsin. Tagidan shamollar esib tursin. Har bir insonga nasib qilsin. Har bir inson ham nima niyat qilmasa niyatlariga yetib. Oydin janob Ahmad bilan o'sha qarib bolalarni huzurini ko'rib, mashinalarni bilan sharshizlarga olib borsin. Istaymiz, akam bo'lasiz. Akam bo'laygansiz. Nima deymiz? Loy mashinalarga tushatsin. Sizlarga ham katta rahmat. Charchamangizlar, endi xizmatni charchamangizlar. Musafirlarga juda katta yaxshilik bo'lyapti bu. Bu safar men bordim, 5 ta mashina o'tgan ekan, namoz o'tgan ekan, borib kirishga bordim. Borsam haqiqatdan ham egalariga tushgan ekan. Mana bu ham hozir qarang, haqiqiy egasiga tushdirsak bo'ladi-da. Nasiyadagi yigitlarga hammasiga omad tilaymiz. Hammani yaxshi kunlari, mana shunday chiroyli kunlari ko'paysin, sizlar bog'ni shamollarga nasib. Reis bo, Abdurasul bo, kelin qani. Bitta chiroyli qarsa. Avvalambor assalomu alaykum. Men avvalambor Akmaljonni mana shunday yutuq bilan tabriklayman. Hamisha topgan yaxshi kunlarga mana shu og'aynlar, do'stlar davrasiga bersin. Akmaljon bir ajoyib ko'ngli toza yigitda, shuncha shunga buyurgan shu narsa, shu yutuqqa ega bo'ldi. Hammalaringizga mana shunday omad tilayman. Marhamat. Ayıbga bermez, amma yardını bir işte. Kanı amma geldi, amma geldi. Marhamat. Mening jiyanlarim, aka-ukalarim, og'aylarim. Endi bo'ldi, amma qo'shdi. Hammalaringizdan kelgan mashum bilan tabriklayman. Akmaljon, yaxshi kunlarga minsin. Butun Beshtayman to'ylarida minib xizmat qilsin. Kelinlar olib kelsin. Qizlarini chiqarsin. Beshtayman xalqqa to'yda xizmat qilsin. Hammalaringizga buyursin, ilohiyagina, yo'qsa. Hurmatli mehmonlar, bir o'yin qilsak qanday bo'ladi? O'yin erkaklar o'tiramiz, osh tuzamiz. Hamma dasturxonga. Bu dargohdan hech kim norozi ketishi mumkin emas. Qani, ketdik. Shahzodbek Ismoilov, ketdik. Kimdir eshitadigan nima bo'lasiz-da? Hozir bu o'ynatadigan nima bo'lasiz? Ketdik. Hamma raqsga. Mehmonlar dasturxonga. Mehmonlar dasturxonga. Qana chanim mani. Qana chanim mani. Olamda ikkimiz. Yadanım beni Dede canım beni Ana canım beni Alemde ikiniz Yadanım beni Dede canım beni Ana canım beni Kalkın yanımda Vermenem beni Birimiz devletin Birimiz cennetin
aytinglar rahmating biz uchun har onda xudoshga to'linglar 80 90 yashar bilinglar dadajonim meni onajonim meni olamda ikkimiz yagonam meni dadajonim meni onajonim meni qalbi xayolim pardonim meni bugungi kimsa ertaga qaytmaydi o'zbekiston kunlarida hech nima yetmaydi borimni berayman o'pib ber chalayman siz uchun bugun shu shohidan kuylayman dadajonim meni onajonim meni olamda ikkimiz yagonim meni dadajonim meni onajonim meni xalifam yonimda borgonim meni lay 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 характерный простой Дыни тадыни каприза чиринной Ой-ой-ой, как я не могу ее понять Мне так и хочется сказать Ой, Христов, не надо быть ошалопом С нам бада, порог нам и твоими серенада Звучит от сердца на льде Ваш Христов, не надо Повыше меня парил то, что надо А чуя всегда с собой дюрега Дыханием сердца твоего Куда-то куда мне миша, хана-хана, хамиша Там такие озоры, да-да-да-да-да Куда-то куда мне миша, хана-хана, хамиша Чеки-чеки, хана-хана, штыри-штыри Aysam sevgim, yoki hasta, hasta Ularni ko'rgan, bu kabuta Niyaki bari, oy yuzimni bari Bu chechiroyli, bu kabuta Niyaki bari, oy yuzimni bari Bu chechiroyli Kraliçam kucha geçti Kralların krali geldi Can you tell me? Hey, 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 h